Jonli efirga qaytdik va ko'p sonli muxlislar so'rayotgan sahifalar, namoyishlarga gal beramiz, ixtiyor beramiz. Albatta. Jonli efirda jonli suhbatlar bormi? Mehmonimiz kelganmilar deyotganlar diqqatiga biz ularni taklif etish istagidamiz. Demak, Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani 6-sonli musiqa maktabi an'anaviy xonandalik bo'yicha o'qituvchimiz, xonandamiz, serqirra ijodkorimiz tashrif aylaganlar. Ular bilan jonli efirda jonli suhbatni quramiz. Demak, qarshi oling, Inomjon Norboyev taklif etamiz. Chiroyli Marhamat. qo'shiq qanotidan. Marhamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tog'larim bag'ridan asta erib qor, lolalar ochilib kulganda bahor. Tog'larim bag'ridan asta erib qor, lolalar ochilib kulganda bahor. Bulbullar gullarga muhabbat izhor etganda intizor. Seni kutgayman, seni kutgayman. Bulbullar gullarga muhabbat izhor etganda intizor. Seni kutgayman, seni kutgayman. Odamlar ko'pirib gullagan mahal, tabiat o'zi ham kuylaydi g'azal. Odamlar ko'pirib gullagan mahal, tabiat o'zi ham kuylaydi g'azal. Kezganda bog'larni tunda, ey go'zal, pastingga bo'lib zor. Seni kutgayman, seni kutgayman. Kezganda bog'larni tunda, ey go'zal, pastingga bo'lib zor. Seni kutgayman, seni kutgayman. Ay, qanchalar yoqimli bahor shamoli, u ham o'tib ketar xayol misoli. Hech qaysi joyda yo'q yurtim jamoli, tomlarin kezib yor. Seni kutgayman, seni. Asta erib qor, lolalar ochilib kulganda bahor, bulbullar gullarga muhabbat izhor etganda intizor. Seni kutgayman, seni kutgayman. Bulbullar gullarga muhabbat izhor etganda intizor. Seni kutgayman, seni kutgayman, seni kutgayman, seni kutgayman. Norboyevni biz ham kutgandik. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizga Dastur minnatdor, davomida esa marhamat. Reklamalarni intiqlik bilan kutayotganlar bormi? Bora. Demak, Mahalla tongi dasturida reklama, undan so'ng qaytamiz. Marhamat. Ha, biz jonli efirga qaytdik. Mehmonimiz, eslatib o'tamiz, Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani 6-sonli bolalar musiqa va san'at maktabining an'anaviy xonandalik bo'yicha o'qituvchisi Inomjon aka Norboyev bo'ladilar. Assalomu alaykum yana bir Assalomu bor. alaykum. Xush kelibsiz. Mahalla tongi ko'rsatuvida ko'rganimizdan juda ham xursand bo'ldik sizni. Rahmat, man ham xursand bo'ldim taklif uchun. Salomat bo'ling. Yaqinlar bilan marhamat salomlashib qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan O'zbekiston ahlimiz, muxlislarimiz, opalar, akalar, singillar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda diydorlashishni nasib Salomat qilsin. Bo'ling. Xonandalarni ko'pchiligi menga so'z bermagin, qo'shiq ayta qolay deydi-da. Nega desa, hayajon bosadi deyishadi. Endi bugun bir amallab sizni kashf qilamiz-da endi. Endi bularda nafaqat xonandalik, balki pedagogik faoliyat ham bor va bu degani pedagoglar yaxshi gapira oladilar, a? Deganlar. Ko'ramiz hozir. Ha, musiqa maktabidagi faoliyat, umuman olganda bugungi kundagi faoliyatingiz haqida gapirib bering. Ha, bugungi kundagi faoliyatim o'sha Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani 6-son bolalar musiqa va san'at maktabida an'anaviy xonandalik bo'yicha faoliyat yuritib boraman. Bir 15 yilcha stajimiz bo'lib qoldi. Tajribali ustoz 15 yil. ekanda. Judayam yaxshi. Necha yoshdan necha yoshgacha bolalar o'qishadi? Endi 5 sinfdan qabul qilamiz, 9 sinfgacha. Keyin 9 sinfdan san'atga ixtisoslashgan maktablarga, kollejlarga bizdan keyin o'tishadi-da. U maktabda yo'nalishlar ham ko'p, a? Ha. Estrada bo'yicha, Estrada. milliy cholg'u yo'nalishi bo'yicha. An'anaviy xonandalik, an'anaviy sozandalik, xalq cholg'ulari bo'limi bor, raqs va rassomchiligimiz bor. Yo'nalishlarimiz ko'p. Talab ko'proq qaysi yo'nalishga bo'lyapti endi? Talab endi hammasiga baravar desa ham bo'ladi. O'zi Yoshlarimiz- Xorazmni farzandlarini hammasi ham menimcha san'atga oshufta bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta. Har bitta xonadonda musiqiy sozlar bo'ladi va u yerdagi har bitta odam professional bo'lmasa ham, hattoki o'qimagan bo'lsa ham yaxshi, mukammal holatda ijro eta oladi. Albatta. Siz o'zingiz qaysi musiqiy sozlarni chalishni bilasiz? Man o'zim tor chalishni bilaman, qashqar rubob, dutor, fortepiano chalish, doirani ham bilaman. Hammasini bilar ekanlar deyarli. Doira haqida gap ketarkan, Xorazm san'atida doirani qizdirmaslik bor, a? Nega? Ha. O'zi sal sovuqroq doira bo'lsa, Sovuqroq, ha. bizni nima qo'shiqlarimizga mosroq O'zi ohang qizib ketadi. beradi-da. Shu hashulaga ham tushaveradi bu. Ha, Suvaraga ham tushaveradi. O'zi suvara uchun asosan qizdirmasdan chalishadi-da, sovuqroq. U eski ustozlarimiz Hojixon Boltayev, Komiljon Otanazovlar sovuq doira bilan chalib qo'shiq kuylashganda. Ajoyib, qarang. Sir asrorlari bor hammasini. O'ziga xos ohanglari, o'ziga xos yo'nalishi va qarang, hattoki o'ziga xos sirlari ham bo'lar ekanda. Albatta. Musiqa asboblari. Darg'alarni esga olganda ustozlarni bir Yodga olish kerak. xotiralash kerakda. O'tgan ustozlarni mana boshida sizni e'lon qilganimizda O'zbekiston xalq artisti, san'at ustasi Ortiq Otajonov ijro etgan qo'shiq bilan chiqdingizda, to'g'rimi? Ularga baribir ixlos bilan ixlos qo'yib san'atni boshlagan bo'lishingiz mumkin. Ustozlarni eslaylik, keling. Mayli, asosan shu yoshligimizdan shu Hojixon Boltayev, Komiljon Otanazov, rahmatli mana Ortiq aka Otajonov, Otajon Xudoshukurov, Rahmatjon Qurbonovlarni eshitib katta bo'lganmiz. Shularga qiziqib, keyin muzika maktabiga kirib, shu san'at yo'lini tanlaganmiz-da. Bugungi kundagi yoshlarga yaratilgan sharoitlar haqida nimalar deya olasiz? Yoshlarimizga keng imkoniyatlar yaratilgan, asosan shu an'anaviy xonandalik, baxshichilik yo'nalishlari bo'yicha prezidentimiz tomonidan keng Imkoniyatlar yaratilgan, sharoitlar, mana ko'rik tanlovlar yaratilgan. Foydalana olayaptilar a ular? Albatta. Mana hozirgi kunda o'sha ko'rik tanlovlarda qatnashib, laureat bo'lgan, birinchi, ikkinchi o'rinni olgan, respublikada o'rin olgan o'quvchilarimiz ham bor. 15 yillik tajribangiz bor ekan. Demak, bir nechta qaldirg'ochlarni uchirma qilgansizda hayotingiz davomida ishingiz bo'yicha. Ularda ham shunday istak bormi? Men mana shu maktabni bitirdim, kollejda institutni tamomladim, ana endi musiqa maktabiga kelib o'qituvchilik qilaman deyotganlar ham bormi birgalikda? Ha, Bir albatta. paytlar sizga o'quvchi, endi hamkasb bo'lganlar bormi? Shogirdlar a? Ha, Shogirdlar. Albatta bor. Birinchi qaldirg'ochlarimizdan mana Husniddin Hasanov degan bitta shogirdim bor. Kollejni, institutni tugatib, birga biz bilan faoliyat olib boryapti, hozir biz bilan ishlayapti. Judayam yaxshi. Maktabdagi faoliyatdan vaqt topib, ijodga ham vaqt topyapsiz, to'g'rimi? Mualliflik qo'shiqlaringiz bor, qolaversa bitta qo'shig'ingiz haqida bizda bir savol tug'ildi. Ko'pchilik sevgi, muhabbat, mehr haqida, ona vatan haqida kuylaydi. O'z qishlog'i, o'z tumani haqida, Hududi haqida. hududi haqida juda kamdan kamda. Sizda mana shunday repertuaringizda bor ekan. Tuproq qal'a tumani haqida qo'shig'ingiz bor ekan, a? Mana shu qo'shiqni yaralishi haqida biroz gaplashaylik. Muallifi kim? She'r muallifi, bastakori kim? Bu qo'shiqqa kelsak, albatta shu bari biz har bir ijodkor, san'atkor shu vatan haqida kuylashni xohlaydi. Baribir shu vatanni farzandimiz. Albatta. Baribir shu yerda ijod qilib yashab turibmiz. Shundan ilhomlanib mana O'zbekiston haqida, mana tumanlar haqida, viloyatlar haqida qo'shiqlar bor. Mana Samarqand, Toshkent degan ustozlar kuylagan qo'shiqlar bor. Shunga ilhomlanib biz ham shu tumanimiz haqida bitta qo'shiq qilishim kerak. Vatan ichra vatanni madh etay dedingiz. Shuni ham bir ijod qilishim kerak deb o'ylab yurardim. Keyin bu amalga oshib qoldi. Ustozimiz O'ktam Davletov so'zi bilan Tuproq qal'a degan qo'shig'imizni so'zini yozib berdilar. Musiqiy sayqalni Temurbek Davletov yozib, bastalab berdilar. Hozir tayyor bo'lib qoldi shu qo'shig'imiz, xudo xohlasa. Hozir tayyor va bizda ijro etiladi. Albatta. Mualliflik qo'shiq. Albatta, bu qo'shiqni tinglash imkoniga ega bo'lamiz. Bir necha daqiqalardan so'ng rejissyorimiz bizga ishora berishadi. Qo'shiq eshitaylik degan paytda ana shu qo'shiqqa ixtiyor beramiz. Bir savol tug'iladida, Inomjon Norboyevni ijtimoiy tarmoqlarda, telekanallarda ko'p ko'rmaymiz. Vaqt topolmaydilarmi yoki nega kam namoyish ijtimoiy tarmoqlarda ham? Endi qo'ldan kelgancha bir tarafda endi xalq xizmatlari, bir tarafda shu o'quvchilar bilan dars jarayoni. O'shanga sal-sal imkon bo'lgan paytda chiqib turamiz Biz, ijtimoiy tarmoqlarga ham. Tan olishimiz kerak, davr talabi, ijtimoiy tarmoqlar ham juda ham avj olyapti. Shunday ekan, tez-tez Mahalla tongi dasturiga kelib turing. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rinish berib turing. Chunki xonishingizni eshitib, ovozingizni eshitib juda yaxshi ekan deb muhokama qildikda, o'zimiz baho berdik qo'ldan kelganchada. Aynan sahna san'at sizniki. Va ana shu yuqorida ta'kidlab o'tgan chiroyli qo'shiqqa ixtiyor beramiz. Bitta qo'shiq emas, chiroyli bir qo'shiq, undan so'ng sho'xchan qo'shiq ham bor. Undan avval esa Dil qavm izhorlari. qarindoshlar, yaqinlar, ustozlar, shogirdlar ko'rishyapti. Tilaklar bo'lsa, marhamat. Avvalambor shu nima deymiz, o'zimiz ishlab faoliyat yuritib kelayotgan kollektivimizga salom aytaman. O'rinbay akamiz O'rinboyev rahbarligida faoliyat yuritib boryapmiz. Zavuchimiz Yuliya opamiz, keyin qolaversa ustozim Sodiqjon Ochilov, Shuhrat Otajonov, qolaversa shu o'zimni oilam, aka ukalarim, Yaqinlar, a? yaqinlarga salom yo'llaymiz. Ertalabdan kunlari xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin. Salomat bo'ling, Sizga ham ijodingizga xayrli muvaffaqiyat bo'lsin. tilaymiz. Salomat bo'ling. Do'stlar, demak, Inomjon Norboyev ijrosidagi chiroyli qo'shiqlar ketma-ketligiga ixtiyor beramiz, sahnaga taklif etamiz Marhamat. Mamnuniyat ila. Salomat bo'ling. Marhamat. Tariximdan darak berar uch o'choq, salqin shamol yelar daryo bo'yindan. Tariximdan darak berar uch o'choq, salqin shamol yelar daryo bo'yindan. Suv omborda yaylar o'rdak g'ozlari, qum ataki to'li qo'zi qo'yindan, qum ataki to'li qo'zi qo'yindan. Gap ko'ring gap endi tuproq qalag'a, dabarasiz gullab ketibdi ag'a. Gap ko'ring gap. Sholi bug'doya Avzalibla boryotir zo'r qurilish. Chiroy qo'shib yana ham bu chiroya. Sarimaymi hopnayqa sharlovib Sayopirin donim illa qalasiz. Birla o'tgan javob tushuq el bilan suhbat qurib shundin rohat olasiz. Suhbat qurib birdam rohat olasiz. Gap ko'ring gap endi tuproq qalag'a. Dabarasiz gullab ketibdi ag'a. Gap ko'ring gap endi tuproq qalag'a. Dabarasiz yashnab ketibdi ag'a. Şeker maşin zavodlarına qarab inanasım gelmeydi hiç gözüme. Şeker maşin zavodlarına qarab inanasım gelmeydi hiç gözüme. Manzarali güzel joylarda yürüp düş gördüm deyman yoda o'zime. Düş gördüm deyman o'zim o'zime. Gap ko'ring gap endi tuproq qalag'a. Dabarasiz gullab ketibdi ag'a. Gap ko'ring gap endi tuproq qalag'a. Dabarasiz yashnab ketibdi ag'a. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bacalıp da aydan rengi ruyuna. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bacalıp da aydan rengi ruyuna. Xinalarni qo'yib lo'ppi qo'lina, ko'nglimni dag'laga shu qiz keladi. Xinalarni yopib lo'ppi qo'lina, ko'nglimni dag'laga shu qiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Tunli gul oltin kamar belinde, haq sadabli Xiva dutar elinde. Shu qizchani boli faqat labinda, labimni bollagan shu qiz keladi. Shu qizchani boli faqat labinda, labimni bollagan shu qiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yayib shu qiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Ha, yashang, Rahmat. salomat bo'ling. Inomjon Norboyev, minnatdorlik bildiramiz. Jo'shqin kayfiyat uchun, taronalar uchun salomat bo'ling. Ijodiy barkamollik.